Biz nima qilamiz? Bizda zo'r narsa bor. Har qanday muammoga yechim topishimiz uchun, hayotimizda samaradorlikka erishishimiz uchun biz olishimiz kerak bo'lgan darslar bor. Bu darslar qanaqa darslar? Eng zo'r darsni aytaman. Bu siz. Siz. Sizda yoshingiz darsni tushunib yetgan vaqtimda hayotimda juda ko'p o'zgarish bo'lgan. Siz 20 yoshdasiz. Tasavvur qiling, 20 yoshdasiz. Ammo sizda otangiz bor-da. Har kuni eng qiziq nimadir ish qilayotgan vaqtingizda ish berib qoladigan, nimadir ish qilgingiz kelgan vaqtda sizni urishadigan, tanqid qiladigan va ana shu odamni yoshi 50 yoshda. 50 yoshda. Ota yoki ona bo'lishi mumkin. Ota ona. Ba'zida siz nimadir ish qilayotgan vaqtingizda yoshirasiz-da shu odamni. Bilib qolsa deysiz, urushadi deysiz. Bilib qolsa deysiz, uradi deysiz. Qanaqadir jazo ko'radi deysiz. Va biz o'z holimizcha yashaymiz. Endi mana bu insonni tajribasini olishimiz uchun biz necha yil yashashimiz lozim? To'ppa to'g'ri. Yana 30 yil yashashimiz lozim. Keyin bitta film ko'rdimda hayotimni o'zgarishga sababchi bo'ldi. Eng yaxshi dars bu ustoz, bu ota-ona dedi. Shunchaki ota-onangizga aytayotgan so'zlarni so'zsiz bajaring. So'zsiz bajaring. Nima deyishlardan qat'iy nazar, so'zsiz bajaring. Va qisqa vaqtlarda sizni yoshingiz 50 yoshga kiradi. Ya'ni bu nima degani? Bu o'sha odamni tajribasi, o'sha odamni darajasiga yetdingiz degani. Ammo bu hali tugadi degani emas. Bu yerda yana bir savol tug'iladi. Firdavs, otam yo'q, onam yo'q, mehribonlik uyida o'sganman. Unda sizga kerak bo'ladi ustoz. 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 Bu ota-onani oldiga biz qo'yishimiz mumkin, ammangizni qo'yishingiz mumkin, xolangizni qo'yishingiz mumkin, tog'ingizni kim bo'lsa, hammasi sizga ustoz. Shunchaki aytayotgan gaplarini siz muhokamasiz qabul qilib, o'ylab ko'rishingiz kerak. Natija. Xo'p, bularda vazifasi nima? Bularda vazifasi sizni anglashingizga yordam beradi. Anglash. Nimani anglash? Ma'lum bir muammoni, ma'lum bir vazifani qanday qilishni bilish.